Assalomu alaykum. Mang'it Patirga obuna bo'lganmisiz Instagramda? Obuna bo'lganlarga 100 dollardan beryapmiz, aka. Bilmasam, hozir ko'ramiz, qani. Mang'it Patirgami? Ha, mana obuna bo'lman-ku. Gap yo'q. Aka, mana 100 dollar sizga. Agar har bitta videomizga like bosgan bo'lsangiz, ularga ham отдельно 100 dollardan beramiz. Rosa. Hozir qani, man qaray, qani hozir. Yo, like bosmanman, hozir mana bosaman hozir mana. Mana bosdim. Ber 100 dollar. Aka, yo'q. Bosgan bo'lishingiz kerak. Hozir bosganingiz hisoblanmaydi, aka. Nima farqi bor? Bosdim-ku mana. Ber 100 dollar. Yo'q, aka, noto'g'ri tushundingiz. Qonun qoidasi shunaqa. Oldin bosgan bo'lishingiz kerak, aka. Ko'zimni oldida bosib turib 100 dollar ber deysiz g'alatida. Tushunmadim mana. Erkakmisan, gapingga javob ber. Mana, aka, Qo'lingda qancha puling bor yana? 400. To'xta, o'zingga to'rtta videoga like bosaman, shuni ham berasan hozir. Undan qarama, man erkak gapiga javob beradi. Mana qara, 1, mana 2, 3, mana 4. Ber 400 dollar. Mumkin emas, aka. Tushunmadim, ey. Erkakmisan, gapingga javob ber, Mana. nomard. Yana to'xta, nechta videong bu sani? Bo'ldi, aka, pulim qolmadi, aka. To'xta, to'xta, tur, to'xta, hozir mana bularga ham bosaydimi? Mana qara, rostdan bu kurtka bilan ryukzak 200 dollarga arziydimi? Men yana ikkitasiga bosib qo'ydim like. Конечно, arziydi, aka. Kurtkam o'zim 100 dollarga olganman. Ryukzak ichida ham ancha-muncha narsa bor, aka. Mana qara, muncha sani videolaring ko'p, e? Nimang bor yana san? Telefoning bormi? Nima qilasiz telefonimni? Ko'rsat deyapman man senga. Mana telefonim. Nechi pul turadi bu? Tursa kerak bir 800 dollarlar. Ha, to'xta bo'lsa hozir yana 8 ta videoga like bosaman, berasan o'shani. Nima deyapsiz, aka? Erkakmisan, gapingga javob ber. Ezbordiz odam. Erkak emasman, bo'ldimi? Basharang qurt. Ber kurtkamni. Shantaj ekan-ku bu. Basharang qurtsin sani.